Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Muslima uyqusi kelib yig'layotgan o'g'lini soat 9larda beshikka soldi. Odatda shu paytda uxlagan o'g'li 2 soatdan ortiq tinch uxlab olar. Muslima esa vaqtdan foydalanib, yig'ilib qolgan uy yumushlarini bitirib olardi. Qori bolaning uni erkalab hamma qori bola deb chaqirardi. Futbolkasini yechmay beshikka yotqizgan ona boshini ko'tarayotgani uchun ko'kragidan asta bosib yo'rgaksiz bog'lab oldi. Jismonan polvongina bo'lgan bola qo'llari bog'lansa ham o'rnidan turib ketgudek boshini ko'tarar, og'zini ochib, emish ilinjida ko'krak qidirardi. Sabrsiz o'g'liga shoshib ko'krak tutdi-yu, beshikka suyanib ko'zini yumdi. Muslimaning qaynona-qaynotasi erta olamdan o'tgan ekan. Abdullaning otasi aka bo'lib uyladi. Boshini ikkita qildi. Ammo o'zining o'g'illari ko'pligi uchun ota hovlidan boshqa joyga uy solib chiqmadi. Ikkita qizchali bo'lishganda Abdulla va muslimalar o'zlari ishlab boshqa uy sotib oldilar. Ehe, bu uyga ko'chguncha bu boshlaridan nimalar o'tmadi deysiz. Mana hammasi ortda qoldi. Xudoga shukr. Ikkita qizdan keyin o'g'il bo'lganda ham har kimning havasi keladigan polvongina o'g'illi bo'lishdi. Endigina yoshiga to'lgan bo'lsa ham, uning ba'zi harakatlari aqlli odamlarni ham hayratga solardi. Hali yoshiga yetmay turib, hamma yaqinlarini, hatto kiyimlarigacha tanib olgandi. Agar dadasi ishdan kelib, do'ppisini xotiniga kiydirib qo'ysa, qiyqirib kular, onasidan yechib dadasiga uzatardi. Yoki katta opasining biron kiyimini kichik opasi kiyib olsa, etagidan tortib yechmaguncha qo'ymasdi. O'g'li tinchib qolganini sezgan ona beshik pardasini xiyol tortdi-da, asta o'rnidan turdi. Eshikni berkitganda g'ichirlab yopilgandi. Shu savilni yog'lab qo'ysa bo'lar ekan. G'ichirlab asabga tegadigan bo'libdi, deb xayolidan o'tkazdi. Tashqariga chiqarkan hovli supurishga tushgan qizlarga qarab yuzi yorishdi. 1-2 kun qarindoshlarining to'ylarida bo'lib, anchagina ishlar, yuvilmagan kirlar muslimani kutib qolgandi. O'zimni aqlli qizlarim, onasini dastyorlaridan aylanay, ularni erkalab ilhomlantirdi. Bittanglar supuringlar, bittanglar axlatni kurakchada paqirga solib, chetga oborib tashlanglar. Xo'p bo'ladi ayajon. Keyin biz ham siz bilan kir yuvamiz-a? Erkalandi kichik qizi. Men derazalarni artaman, dedi katta qizi. Xo'p shirinlarim, bo'la qolinglar. Ukangiz uyg'onguncha hamma ishlarni bitirib olamiz. Bir qarashda o'zbek ayoliga uyda hech qanday ish yo'qdek tuyuladi. Ammo bir kirishsa, ko'zga ko'rinmayotgan ishlar tog'dek savlat to'kadi. Gohida erkaklar ishdan keladi-da, xotinlarga mazza ovqat qiladi-yu, televizor ko'rib yotadi deb o'ylab qoladilar. Lekin ziyrak erlar ayolining charchoq yuziga qarab, ko'rinmas yumushlardan tinkasi quriganini sezadilar. Aslida hovlidagi ko'rinmas yumush deyish bu erkaklarga nisbatan. Ayollar har bir ishni ko'rib reja qilib turadilar. Muslima soat 11gacha kundalik yumushlarini ham, kirlarini ham yuvib bitirdi. Qori bolam ham hozir uyg'onib qolsa kerak. Avval uni beshikdan yechib emizib bersam, keyin tushlik tayyorlasam ham bo'ladi. U shunday xayolda uyga yaqinlasharkan, ayvondagi soatga qarab, hali o'g'li uyg'onadigan vaqt bo'lmaganini ko'rdi. Shunday bo'lsa ham, negadir yuragi g'ashlanib ichkariga kirdi. Onalarining voy deb chinqirishidan qizlari bir sapchib tushdi. Muslima beshikka yugurdi. Evoh, bola beshikdan polga osilib qolgandi. Bolamga ne bo'ldi? Qanaqasiga? Nega? Onaning miyasiga ayovsiz savollar sanchilardi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Abdulaziz polvon bola edi. U boya eshikning ohista g'ichirlaganida sergaklangan, shu bo'yi uyqusi qochib, beshikdan turishga uringan edi. Qo'llarini qimirlatishi evaziga beshik chilvirini bo'shatib olgan. Bundan foydalanib, polga tushishga uringanda esa yelkasiga surilib qolgan ip bo'yniga sirtmoq bo'lgandi.
Muslima yashin tezligida bolasini beshikdan olib bag'riga bosdi. Momiqqina tomoqlari ko'karib turgan, tana sovib bo'libdi. Muslimaning ko'z oldi qorong'ulashdi. Nima qilib qo'ydim jonim bolam? Nega yoningda o'tirmadim-a, qori bolam? Voy bolam. Muslimaga agar imkon berilsa, o'g'li uchun jonini ham darrov berardi-ki, afsus, bu jonga yana ikkita qizi ham umidvor tursa ne ajab. Onaning voy bolam deganida joni chiqib ketmaganiga shu qizlarga bo'lgan mehri sabab emasmikan? Har tugul jon chiqmagan bo'lsa-da, hushi uchgan ko'rinadi. Qizi boshlab chiqqan qo'ni-qo'shnilarni, bolani uning qo'lidan tortib olmoqchi bo'lgan ayolni ham sezmas. Ko'z o'ngida beshikdan boshini ko'tarmoqchi bo'lgan Abdulaziz ketmas. Qiyqirib kulishlari qulog'i ostida jaranglab turardi xolos. Uyga kim keldi, kim ketdi his qilmas. Tez yordam kelganini ham, militsiyadan kelganlar bolani olib ketishmoqchi bo'lganini ham tushunmasdi. Qo'llari bolasini mahkam quchib olgan, jonsiz, muzdekkina tanani. Yo'q, bolam tirik. Nega senlarga berarkanman? Tortmanglar, bermayman. Yo'q, bu hayqiriq dilda edi. Til esa aylanmas, toshdek qotgan. Bolani olib ketishdi ekspertiza uchun. Davlat organlarida qoida shunday albatta. Tekshirishadi, o'rganishadi. Bungacha esa hamma Muslimani aybdor qilib bo'ldi. Noshud ona, beparvo ona, o'g'lining o'limiga o'zi sababchi bo'lgan uquvsiz ona deb. Organ xodimlari sababni qidirish uchun tekshirishga majburdirlar. Ammo tibbiyotda ham ba'zi qoidalar bor ko'rinadi. Vaqti kelib, bolani qaytarib olib kelishganda, badanidagi tikilgan iplarga, shalvirab turgan tanaga qarab, er-xotin tosh qotdilar. Erida shundan keyin ayoliga nisbatan sovuqqina ijirg'anish paydo bo'ldi. Bu kayfiyatiga qarindosh urug'ining, opalarining qoralovchi hukmi qo'shilib xotinini haydab yubordi. Muslima birdaniga 3 boladan ayrilib, ota uyida, qorong'u xonada tuz totmay, achchiq ko'z yoshlarini yutib yotaverdi. Birinchi kelgan kuni shomda Muslima sakrab o'rnidan turib ketdi. Ota-onasi hayron unga qarashdi. Bolam yig'layapti. Ota-onasi hayratlanib, tashqariga quloq solishdi. Shunda yana qo'shnining mushugi tomda mov tortdi. Xuddi chaqaloq yig'isiga o'xshaydi-ya, vo ajab. Muslima tashqariga otildi. Jon bolam. Onasi uni quchoqlab oldi. Muslimaning dadasi mahallada ancha obro'li, irodali inson. Hech kim uning ko'zi yoshlanganini ko'rmagandi. Shu odam ham avvaliga qiziga taskin bera olmay o'kirab yubordi. Nabirasiga mehri boshqacha edi-da. Axir aytishadi-ku, mevasidan mag'izi shirin bo'larkan. Uchovlashib yum-yum yig'lab olishdi. Dunyoda yaxshi insonlar ko'p. Bunday odamlar o'rtaga tushib, Muslima va Abdullani yarashtirib qo'ydilar. Abdulla va Muslima garchi birga yashayotgan bo'lsalar-da, avvalgi munosabat yo'q. Go'yoki hayot majburiyatini bajarayotgandek edilar. Gohida g'azablangan er voqea tafsilotini so'rab qolar, Muslima esa javob berishga tili kelmay, achchiqqina ko'z yoshlarini ichardi. Oradan fursat o'tib, er-xotin orasida ko'milib qolgan mehr asta nish urib kurtak yoza boshladi. Qani edi Allohim shu mehrni gullatsa-yu, shirin meva bitsa, qalbdagi bo'shliqni to'ldirsa-yu, dil yaralariga malham bo'lsa. Allohning marhamati keng.